Xabaringiz bor, Birlashgan Arab Amirliklarining Dubai shahrida Dubai Expo 2020 xalqaro ko'rgazmasi yakuniga yetmoqda. Unda yurtimizning qator yo'nalishlari bo'yicha ham ko'rgazmalar taqdim qilindi. Xususan xalqaro ko'rgazmaning so'nggi haftasida O'zbekiston innovatsion ishlanmalari ham namoyish etildi. Expo butun jahon ko'rgazmasining O'zbekiston milliy pavilyoni ayniqsa so'nggi kunlarda gavjum. Turli davlatlardan kelgan ishtirokchilar bu yerdagi loyihalar, mahsulotlarni katta qiziqish bilan ko'zdan kechirayotganiga guvoh bo'lish mumkin. Bunda Innovatsion rivojlanish vazirligining ishtiroki ham alohida o'rin tutadi. Vazirlik taqdim etayotgan barcha eksponatlar, ilmiy ishlanmalar O'zbekiston ilm fanidagi so'nggi izlanishlar natijasi. Masalan, Nazar startap loyihasi butun dunyodan kelgan mehmonlarga O'zbekistonning qadim obidalari, muzeylar, tarixiy va boshqa mashhur shaxslar haqida aniq tasavvur bera oldi. Yashnobod innovatsion texnoparki xodimlari va rezident ham mazkur nufuzli ko'rgazmada faol ishtirok etmoqda. Ushbu ko'rgazmada texnoparkning 23 nafar rezidentlari o'z taqdimotlari bilan ishtirok etishmoqda hamda 5 million 410 ming AQSh dollarlik eksport kontraktlari hamda 1 million 73 ming dollarlik import kontraktlari imzolandi. Startup loyihalari orasida tuproq ostidan tomchilatib sug'orish tizimini taqdim etgan EcoSuv kompaniyasi ham amaliy shartnomalarga erishdi. Atmosferaning global isishi natijasida bugun dunyoda qurg'oqchilik darajasi ortib bormoqda. Dubai Expo 2020 butun jahon ko'rgazmasi esa ana shunday global muammolarga innovatsion ishlanmalarni taqdim etayotgani bilan ham ahamiyatlidir. Mazkur xalqaro ko'rgazmada ishtirok etayotgan EcoSuv mas'uliyati cheklangan jamiyat ham tuproq ostidan tomchilatib sug'orish tizimi orqali bugungi kunda sug'orilayotgan yerlarda ishlatiladigan suv va mineral o'g'itlarning tejamkorligi 70%ga qisqarar ekan. Bundan tashqari EcoSuv mas'uliyati cheklangan jamiyat o'zining innovatsion loyihasida yana bir ekologik muammoni hal etmoqda. Ya'ni yaroqsiz holga kelgan avtomobil shinalarini qayta ishlash natijasida mana bunday tayyor sug'orish tizimlari olinar ekan. Buning natijasida ham ekologik muammo hal bo'lmoqda, ham sug'orish bilan bog'liq yangi ishlanmalar hayotga joriy etilmoqda. Birlashgan Arab Amirliklarining Dubai shahrida tashkil etilgan ko'rgazma doirasida startap va innovatsion ishlanmalar borasida qator xorijiy kompaniyalar, biznes vakillari, tashkilotlar bilan muzokaralar olib borilib, ularning natijalariga ko'ra o'zaro manfaatli hujjatlar imzolanishiga erishildi. Innovation and science is all about communicating. Innovatsiya borasidagi hamkorlik juda muhim, chunki bu ilm-fanning rivojiga xizmat qiladi. O'zbekiston Xorazmiy, Beruniydek buyuk olimlarning vatani. Yurtingizda innovatsiyalarga doimo intilish bo'lgan. Shuning uchun ham aynan O'zbekiston bilan hamkorlikni yanada kuchaytirmoqchimiz. Abu Dabida biz 50dan ziyod mamlakatlar vakillari bilan hamkorlik qilamiz. Ular orasida o'zbekistonliklarning ham bo'lishi yangi imkoniyatlar eshigini ochishiga ishonaman. Ommaviy axborot vositalari orqali mamlakatingizdagi islohot xotlar haqida xabardor bo'lib turibmiz. Ko'rgazmaning O'zbekiston milliy pavilyonida bu borada yanada aniqroq tasavvurlarga, ma'lumotlarga ega bo'ldim. O'zbekistonda ilm, fan, tadqiqotlar, innovatsiyalar qadrlanar ekan. Bu xalqingiz kelajak sari dadil qadamlar tashlayotganini anglatadi. Aytish mumkinki, O'zbekiston ilm fani va innovatsiya sohasidagi so'nggi yangiliklar natijalarini jahon hamjamiyatiga namoyon etishda muhim maydon, qulay platforma bo'la olgan ushbu ko'rgazma har tomonlama foydali va manfaatli kechdi.